Холодильник larni, холодильник larni ko'ryapsizlar. Birinchi qo'lga kelganmiz. Zavod narxida. Bu hozir Farg'onada turibmiz. Farg'onaliklar uchun nimaga zavod narxida degan, baza narxida deyishdi. Biz ham bilmaymiz narxini. Shunaqa deb ma'lumot berishdi. Bu hop, Artelni kompaniyasini o'zini saytiga ham qo'yibdi. Mana shunaqa o'zini narxida sotishdi. Sababi pul bo'shatish kerak shekilli, Artelga pul kerak. Investitsiya qilgani, o'shuning uchun холодильник lar bo'shatib yuboryapti. Bizni fikrimiz shu. Lokatsiyamiz Farg'ona shahar, 5-maktab. U yerda 5-maktabdan Tekshil tomonga yurganingizda chap qo'lda yo'lni bo'yida ko'ryapsizlar. Оптом narxda холодильник olishlaring mumkin. Eng qizig'i, xohlagan razmeringiz, xohlagan dizayningiz bor ekan. Eng arzoni 2700 dan boshlanadi. Холодильник ni ko'ryapsizlar mana. Холодильник it. Eng qizig'i, yana qizig'i bor. Mabodo холодильник olsangiz, bunaqa yutuqlari bor ekan mana. BYD, Cobalt, Antalya, Qatmano shahar. Mana shunaqa shaharlarga Sinar Jami Motor. Mana shunaqa shaharlarga xullas borish imkoniyati bo'ladi. Bundan tashqari kichkina yutuqlar ham bor. Programmamiz Random degan programmada aniqlanadi. Farg'ona shaharida mana shunaqa chiroyli холодильник ni оптом iga kelganmiz. Bemalol telefon qilib olishlari mumkin. Sevinch savdo markazidan bundan tashqari дохуя narsa bor ekan, kelaverasizlar.